Mana do'stlar, biz bu telefonimiz ana, bu smartfonimiz ana. 80 martadan ortiq ko'rdik. Testlarda ko'rindi, kameralar mana. Shuna qilmagan, ekranlari ham ishlayapti, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Sensorlarda hech qanaqa defektlari yo'q va va xohlasa bizda 1-dekabrdan 3-dekabrgacha Texnomart Integro filialida faqat aksiya bo'ladi 00:12. Bemalol kelishingiz mumkin va shu telefonlarni sotib olishingiz mumkin 00:12 ga. Kutib qolamiz sizlarni.